Makkay Orton, entomologiya bo'yicha ilmiy darajaga ega, Kornell universitetida 10 yildan beri asalarilar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib boradi. Tadqiqotchi Orton bunday deydi: Qur'onda asalarilar haqida bir sura borligini eshitdim. 1445 yil muqaddam nozil bo'lgan kitobda kelgan asalarilarga oid ma'lumotlarning aniqligi meni qattiq hayratga soldi. Qur'ondagi 16 tartib raqam ostidagi Nahl surasini to'liq o'qib chiqdim. Ushbu suraning asalari haqidagi 68-oyatida 16 ta so'z va 16 xil arab harflari kelgan. Qiziq jihati, urg'ochi asalarilarda 16 juft xromosoma, erkak asalarilarda ham 16 xromosoma bor. Makkay Orton yana bunday deb aytadi: Asalarilar bilan bog'liq yana bir narsa meni qiziqtirdi. Ma'lumki, Qur'oni Karimda fe'llar muzakkar, erkak jinsi va ba'zilari muannas, ayol jinsi shaklida kelgan. Asalarilar haqida kelgan oyatlar aynan ayol jinsida ifodalangan. 19-asrning boshlarida Edvard Bevan asalni faqatgina urg'ochi asalarilar ishlab chiqarishini aniqlagan. Erkak asalarilar esa asal bermaydilar.